Qizlar, Kumush Cleaningda sifat birinchi o'rinda, klient ishonchi bu ikkinchi o'rinda, uchinchi o'rinda esa bu pul. A sifatli ishlasak, o'sha klient bizga yana qaytib keladi. Har bitta joyiga детальный qaraymiz, burchaklar qolib ketmashi kerak. Клей, скотч, emotsiya izlari, har bittasiga alohida e'tibor berishimiz kerak. Biza ko'chadagi oddiy ishchi emasmiz, mardikor emasmiz. Biza har bittamiz ishimizni mutaxassisimiz. Mijozlarimiz qimmatga qildirgan uyini oddiy tozalovchilarga tozalatgisi kelmaydi. O'shaning uchun hammamiz ishimizga e'tibor berib, burchaklarigacha детальный ishlaymiz. Qizlar, sifat bor joyda, ishonch bor joyda pul keladi. Я пьяный молодой, в бары как домой. Barakasini bersin. Shu. Ishingizga rozi bo'ling. Kamchiligi bo'lsa, Yo'q, xudo xohlasa, bizni sizdan keyin mana birinchi ishimiz barokada bo'lgan bo'lsa. Bitta joyda mana bir kamchilik bo'lgan. Ayolim ham kelib duo qilib, qilib, qilib ketgan ayol.